Bugun tarixiy kun. Islom Karimov haqida birinchi kitob, turkiyalik do'stimiz doktor Islom Karimov haqida birinchi kitob yozdilar. Maqtanishman, bu kitobda birinchisi Tatyana Karimovnada, ikkinchisi esa manda. Yaqin akam bo'lgan Ismoil aka tarixiy notam tushibdilar men uchun, mana o'zlari o'qib beradilar. Sevgili kardeşim Timur'a, Eyvallah. Ağzın kanla dolu olsa bile düşmanının yanında tükürme. O'zbekchasini aytib beraman. Sohibqiron Amir Temurni so'zini yozibdilar. Og'zing to'la qon bo'lsa ham dushmaningni oldida tupurma degan so'zni yozibdilar birinchisiga. Ikkinchisi İslam Kerimov gibi vatanına, milletine, dinine ve ailene sahip çıkmanı dilerim. Eyvallah. Ha, buni ham o'zbekchasini aytib beraman. Islom Karimov kabi vataningga, millatingga, diningga va oilangga ega chiqishingni tilab qolaman deb, mana imzo bilan Islom Karimov haqida birinchi kitob.